Germaniya va Italiyada karantin choralarini kamaytirish yo'lida immunitet pasportini yaratish ustida ish olib borilmoqda. Bunda hujjatlar virusdan forig' bo'lganlarga berilishi rejalashtirilgan. Yoki Buyuk Britaniyada sog'aygan insonlarga brasletlar taqib yurishni joriy etish mo'ljallanmoqda. Mamlakatimizda bemorlarning navbatdagi guruhi sog'ayib chiqdi hamda keyingi bosqichga yuborildi. Shifoxonalardan kuzatish va reabilitatsiya markazida kutib olish jarayonlari muxbirlarimiz reportajlarida. Jarayonlarni kuzatyapmiz. Sojdor virusni yengib chiqayotgan hamyurtlarimiz qalbida kechinma va o'ziga yarasha xulosalari bor. Kimdir uzoq muddatda davolandi, kimdir esa kamroq, kimdir o'ta og'ir ahvolda kelgan edi, kimdir yengil. Lekin ularning hammasini bir dard qiynagan edi. Xayollarda turli fikrlar bo'lgan. Biroq hammasi parchalanib ketdi. Nimaga? Jahon standartlari asosida davolash choralari, hamshiradan tortib shifokorgacha hammasining e'tibori ushbu virusni yengib o'tishda kuch bag'ishladi. Hamisi sağ bo'linglar. Yurt xizmatidan charchamaylar. Ayoq qo'lingiz dard ko'rmasin. Qancha ketayotgan bo'lsanglar, bandadan qaytmasa Allohdan qaytasiz. Kasallikni yengib ishonch bilan tashlangan qadamlar. Ularga bir boqing. To'g'ri, ular o'sha odamlar. Ko'rinishi, qiyofasi o'sha, biroq tasavvurlar, ortda qolgan kullar xulosasiga yo'g'irilgan qarashlar boshqacha. Salomatlik qadri, hayotga yangicha nigoh. Poytaxtimizdagi virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasi yana 22 nafar yurtdoshimiz shifo maskani bilan xayrlashdi. Tuzalganlar orasida deyarli barcha viloyat vakillarini kuzatish mumkin. Mutasaddilarning aytishicha, bu tibbiyot muassasasida 21 nafar shifokor hamda 50 nafardan ortiq hamshira sojdor virusga qarshi kurashmoqda. Shuningdek, epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasida bir nafar bemor butunlay sog'aydi va reabilitatsiyaga kuzatildi. Ma'lumot o'rnida Toshkent shahrida shu paytga qadar 955 nafar bemor sog'aygan bo'lsa, endilikda ular soni 976 nafarga yetdi. Bu biz har kuni ko'p bora tilga olayotgan o'sha reabilitatsiya markazi. Poytaxtimizdagi shifo muassasalaridan davolanib kuzatuvga kelayotgan hamyurtlarimizning galdagi sinov maskani. Shirin so'z shifokorlarining mehnati samarasi mana shu yerda bilinadi. Kuzatuvdagi bemorlar yaxshilab tekshiriladi. 7 kundan 14 kungacha ular shifokorlarning nazoratida bo'lib, uylariga, ilhaq oilalari bag'riga qaytishadi. Bosh shifokor ruxsati bilan ijodiy jamoamiz bilan biz ham bu yerdagi sog'ayish sharafasidagi insonlarning xursandchiligiga sherik bo'lish uchun ichkariga kiritildik. Qoidalarga biz ham amal qilib, markazning yashil hududida kuzatuvda bo'lib turganlar bilan suhbatlashdik. Ayni paytda yonimda mana shu reabilitatsiya markazining shifokori hamda katta hamshirasi bilan suhbatdamiz. Assalomu alaykum. Nurali aka, mana bugungi shu bemorlarga yaratilayotgan sharoitlar, umuman ular o'zlarini bir qanday his qilyapti? Keling, mana shular haqida siz bilan birpas suhbatlashsak. Bizning reabilitatsiyada bu kasallikdan to'liq tuzalib, reabilitatsiya uchun jo'natilyapti. Respublika ixtisoslashtirilgan terapiya bo'limi markazimizda. Bu yerda 14 kun davomida bemorlar karantinda olib, hamma sharoitlar yetkazib berib turibdi. Kelgan bemorlarga sog'ligiga e'tibor qilib, yaxshi muomalada bo'linyapti. Bugun bemorlardan qandaydir bir shikoyatlar ham bormi, Nilufar opa? Asosan shikoyatlar yo'q. Shunchalik hamma narsani bartaraf etib, nima xohishlasa, shuni yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Keling, hozir shu birorta sog'ayganlarni bir fikrini ham bilaylik reabilitatsiya markazi haqidagi birga kirsak. Mayli, bemalol. Bir necha kundan beri kuzatuvda bo'ldik. Xudoga shukr, hammasi yaxshi, hamma javoblar yaxshi chiqdi. Xudo xolisa, bugun mana oilamiz bag'riga qaytyapmiz. Sharoitlar a'lo darajada. Hammasi mana medpersonalam hammasi yaxshi qaradi. Mingdan ming rahmat. Ularga rozi bo'lsam. Bugungi sana bilan yana sog'ayayotganlar safiga qaytayotgan 21 nafar hamyurtimiz ham aynan ushbu shifo maskaniga joylashtirish uchun maxsus mashinalarda keltirildi. Ular bir necha kunlik tekshiruv va kuzatuvlardan so'ng uylariga qaytishlari mumkin bo'ladi. Reabilitatsiya qilish jarayoni o'sha kasallik topib aniqlanib davolangandan keyin o'sha jarayon bilan birga boshlavdik. Hozirgacha markazimizda 900 tadan ortiq bemor
kelib rehabilitatsiyaga yotqizildi. Ulardan 800 ga yaqini rehabilitatsiya qilinib, o'z oilalari bag'riga qaytishdi. Ularning ichida yosh kattalar ham, o'rta yoshliklar, yosh bolalar ham bor. Biz iloji boricha shu markazimizda ularga sharoit yaratishga, ularning ruhiyatiga ijobiy ta'sir qilishga hamda ularni bu kasallikdan tezroq butunlay chiqib ketishiga ma'lum bir foizda o'z hissamizni qo'shib kelyapmiz. Kuzatuvlarimizdan ayon bo'lganidek, markazda barcha sharoitlar yaratilgan. Toza va ozoda xonalar, malakali shifokorlar ular xizmatida.